Arab-İsrail uruşları və Umar ibn Xattab radiyallahu anhu. 20-ci əsr tarixi Arablar üçün onların aqibətləri bugünkü gündə ham sezilib durgan qaqşatqış mağlubiyyətlər və ülken xalaketlərə tolə. Quddus və başqa Falastin yerlərdəki Yahudilərinin beyboşlikləri, Al-Aqsa masjidi ətrafıdakı vəziyyət, İslamın barcha sobiq yerlərdəki Müslümanların ayançlı ahvali, bu ötken asırda Arab rejimleri olib borgan siyosat, çol ve vohalar aholi tomonidan kabul qilingan mafkura natijasidir. İslomga begona bo'lgan o'ta ketgan ve ashaddiy millatchilik, ijtimoiy muammolarni hal qilishda marksizmga tayanish, mana shu narsalar o'sha davrdagi Arab mamlakatlarida ustunlik qilgan. Bir paytlar bu xalqni yuksaltirgan. Ularning o'rta asrlardagi kuchlar ustidan katta g'alabalarga erishgan qo'rqmas va mahoratli jangchilar qilgan islom dini esa deyarli unutilgan edi. Saudiyalik taniqli olim va voiz Muso Ash-Sharif bu borada shunday fikr bildiradi. Islom va uning voizlari uzoq burchaklarda yoki qamoqxonalarda yoki qabrlarda edi. Vaziyat shu darajaga borib yetdiki, ko'plab arablar namoz haqida unutib qo'ydi. Askerler orası da olimlar sarvariga ergashadiganlar yo'q edi. Hujumga ular Che Gevara'ning, Vietnamlik kommunist Ho Chi Minh'ning, Yugoslaviyalik musulmonlar uchun stamgar va xudosiz Bruce Tito'ning portretlari bilan borishardi. 1967-yil 6 kunlik urushda arablarning ahvoli mana shunday edi. Sotsializm g'oyalari ta'sirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'lini butunlay unutdilar. Arab koalitsiyasının uruştan aldığı küçüleri Yahudi armiyası küçülerden anca üstün ketdi. Mısır'da 240 bin asker, 1200 tank, 455 samolyot ve 90 harbi kemalar bor edi. Suriyada 50-63 bin asker, 400-450 tank, 360 artilleriya topu ve 120 samolyot bor edi. Iroq 70 bin asker, 400 tank ve 200 samolyotlarni joylashtirdi. Iordaniya 55 bin asker, 290-300 tanklari ve o'zi yurar qurollarni, 450 ta artilleriya ve 30 jangovar samolyotlarni tayyorladi. Ulardan tashqari, urushda Saudiya Arabistoni, Jazoir, Kuvayt ve boshqa mamlakatlarning harbiy kontingentlari ham ishtirok etgan. Arablarga SSSR harbiy mutaxassislari yordam ko'rsatdilar. Yahudi kuchlari soni 264 ming askarlar, 800 tank, 300 samolyot va 26 ta harbiy kemadan iborat edi. G'alaba arablarga juda yaqin tuyulardi. Misr prezidenti Kamol Abdul Nosir yangi urush yanada total bo'lishini, uning maqsadi va natijasi Isroilni yo'q qilish bo'lishini aytib, yahudiylarni dengizga tashlashga chaqirdi. Fort rahbari Shukerining aytishicha, arablar g'alabasidan so'ng omon qolgan yahudiylar o'zlari tug'ilib o'sgan mamlakatlarga qaytishlari mumkin bo'ladi, lekin qo'shib qo'ydi. Menimcha hech kim omon qolmaydi. Misrliklar orasida Nosir kulti ham juda keng tarqalgan edi. Biz bilan Nosir bor, dedi universitet yoshlari. Biz yengilmaymiz deyishdi. Boring, Ummu Kulsum siz bilan, deya ilhomlantirardi radio. Askarlarga urushga borishni aytadi. Shirkka tushib o'sha davr arablari buyuklik butunlay Allohga tegishli ekanini unutishgan va 6 kunlik urushning birinchi kunidayoq ularni kamsituvchi va qaqshatqich mag'lubiyat kutib turgandi. Misrning 304 ta harbiy samolyoti yo'q qilindi va boshqa arab davlatlari harbiy havo kuchlari deyarli butunlay yo'q qilindi. Havodagi ustunlikni ta'minlab, yahudiylar yer usti qo'shinlariga qarata dahshatli bomba hujumlarini kuchaytirdi. Urush natijalari arablar uchun halokatli bo'lib, Abdul Nosirning Tel Avivda ovqatlanish va'dasi amalga oshmay qoldi. Arablarga tegishli ulkan hududlar yahudiylar nazoratiga o'tdi. Sinay yarimoroli, G'azo sektori, Iordan daryosining g'arbiy sohili, Golan tepaliklari bosib olindi. 6 kunlik urush arablar uchun jiddiy saboq bo'ldi. Hamda Umar ibn Xattobning quyidagi so'zlari haqiqat ekanligini isbotlab berdi. Biz Alloh islom bilan aziz qilgan qavmmiz. Qachonki Alloh bizni aziz qilgan narsadan boshqa narsa bilan aziz bo'lishni istasak, Alloh taolo bizlarni xorlab qo'yadi.